بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن، سكزينشي درس. المدرس: كم أخ لك يا محمد؟ O'qituvchi: ey Muhammad, sening nechta akang yoki ukang bor? Muhammad: li axun wahidun, mening bitta akam bor. Al-mudarris: va kam uxtan laka? Va sening nechta opang bor? Muhammad: li uxtani, mening ikkita opam bor. Kam ajalatan liddarrajati ya Hamid? Ey Hamid, velosipedda nechta g'ildirak bor? Hamid: laha ajalatani, unda ikkita g'ildirak bor. Al-mudarris: kam aydan fi sanati ya Zakariya? Ey Zakariyo, bir yilda nechta bayram bor? Zakariya: fi sanati aydani. Bir yilda ikkita bayram bor. Huma Aydul Fitr, ular Fitr bayrami va Aydul Adha va Qurbonlik bayrami. Al-mudarris: ya Ibrohim, ey Ibrohim, abuka tajirun kabirun, otang katta savdogardir. Kam sayyaratan indah, unda nechta mashina bor? Ibrohim: indahu sayyaratani kabiratani va sayyaratani sag'iratani. Unda ikkita katta mashina va ikkita kichkina mashina bor. Al-mudarris: kam nafizatan fi ghurfatika ya Ismoil? Ey Ismoil, xonangda nechta deraza bor? Ismoilu: fiha nafizatani, unda ikkita deraza bor. Al-mudarris: liman hadani daftaroni? Bu ikki daftar kimniki? Ali: huma li, u ikkisi meniki. Al-mudarris: liman hatanil mistorotani? Bu ikki chizg'ich kimniki? Yunus: huma li, u ikkisi meniki. 60-bet mashq. Quyidagi savollarga ikkilik qilib javob bering deyapti. Kam qolaman indaka? Senda nechta qalam bor? Indi qolamani, menda ikkita qalam bor. Demak, ikkilik yasalish juda ham oson qoidasi. Masalan, mana bu misolda demak, qolamun bitta qalam, qolamani ikkita qalam degani. Birlikni ikkilikka aylantirish juda ham oson. Buning uchun birinchi qiladigan ishimiz tanvinni, mana bu yerdagi tanvinni o'chiramiz va o'rnida fatha keltiramiz. Mana fatha kelgan. Keyin fathadan keyin alif va nun keltiriladi. Nunning harakati kasralik bo'ladi. Mana shu juda ham oson. Muzakkarda ham, erkaklarda ham, ayollarda ham, muzakkarda ham, muannasda ham bir xil. Qolamani. Masalan, muannasda Fatimatun. Masalan, ikkita Fatima desak, Fatimatani. Xuddi mana shu alif va nun qo'yiladi. Demak, bu mashqdagi savolning javobi kam qolaman indaka? Senda nechta qalam bor? Indi qolamani, menda ikkita qalam bor. Kam kitaban indaka? Senda nechta kitob bor?
Indi kitabani. Uchinchisida masalan muannas so'z kelibdi. Kam sabburatan fi faslikum. Sinfingizda nechta doska bor? Fi faslina sinfimizda kumni o'chiramiz o'rnida na qo'yamiz. Fi faslina sabburatani. Sinfimizda ikkita doska bor. Xuddi shu tariqa boshqalarni ham bajaramiz. Keyingi mashq o'qib tarjima qilamiz. Xolidun lahu ibnani va bintani. Xolid lahu unda ikki o'g'il va ikki qiz bor. Endi bu yerda arab uslubi kelyapti. O'zbek tiliga moslashtirib tarjima qilamiz. Xolidun lahuni Xolidda deb aytamiz. Xolidda ikki o'g'il va ikki qiz bor. Fi hadal bayti ghurfatani kabiratani. Bu xonada ikkita katta xona bor. Bu uyda ikkita katta xona bor. Fatimatu laha tiflani saghiratani. Fotimada ikki kichik bola bor. Li aynani. Menda ikki ko'z. Va uzunani. Va ikki quloq. Va yadani. Va ikki qo'l. Va rijlani. Va ikki oyoq bor. Fi hadal hayyi madrasatani. Bu mahallada ikkita maktab bor. Solatul fajri rak'atani. Bomdod namozi ikki rakatdir. Lil bayti miftahani. Uyda ikkita deraza bor. Liman hatanil baqaratani. Bu ikki sigir kimniki? Huma lil fallahi. U ikkisi dehqonniki. Ahadani tabibani min Inkaltarra. Bu ikki shifokor Angliyadanmi? La, yo'q. Huma min Faransa. U ikkisi Fransiyadan. Fi qaryati masjidani saghirani. Mening qishlog'imda ikkita kichik Keyingi mashqda mana bu yerda misol kelgan. Kam uxtan laka. Buni boshlashdan oldin avval oldingi bir qoidani takrorlab o'tamiz. Kam so'zidan keyin so'z oxiri fathalik tanvin bo'ladi. Uxtan. Demak, fathalik tanvindan keyin bilamizki, alif ham qo'shib yoziladi. Kam uxtan laka. Takrorlayman. Kamdan keyingi so'zning oxiri fathalik tanvin a bilan bo'ladi va alif ham keltiriladi. Va yana bir oldingi mavzuda o'tilgan qoidamizdan lam harfi jonli narsalarga nisbatan ishlatiladi. Kam uxtan laka. Sening nechta opang bor? Demak, senda nechta bir narsa borligini so'rash uchun lam bilan ishlatilsa jonli narsalarda ishlatiladi. Agar jonsiz narsalarda ishlatilsa, masalan, kam qolaman ayndaka. Masalan, qalam jonsiz. Unda aynda so'zi ishlatiladi. Demak, mashqni boshlaymiz. Bu yerga mos keladigan so'zni qo'yishimiz kerak. Masalan, birinchisida kam demak, ayndadan bilyapmizki, jonsiz. Jonsiz bir so'z qo'yamiz. Demak, kam kitaban ayndaka. Senda nechta kitob bor? Yoki bo'lmasa,
Aynda ham, lam ham kelmagan shaklda, masalan, bu yerda fil jamia. Kam sayyaratan fil jamia. Universitetda nechta mashina bor? Bunda farqi yo'q. Jonli, jonsiz qo'ysak bo'ladi har qanday so'zni. Masalan, mana bu misolda kam masjidan fi hada shari'. Bu ko'chada nechta masjid bor? Xuddi shu tariqa boshqa so'zlarni, boshqa gaplarni bajaramiz. Keyingi 4-mashq. Demak, bu yerda misolda keltirilyaptiki, hada kitabun, bu kitobdir. Ikkilikka aylantiramiz. Hazani, bu ikkisi. Kitabani, bu ikki kitobdir. O'zbek tilida gapda ikkilikda alohida so'z mavjud emas. Shuning uchun bu deb ketamiz. Mana hazanini ham bu deymiz. Bu ikkisi deb alohida kelsa aytamiz, lekin gapni ichida bu deb aytib ketamiz. Hazani kitabani, bu ikkisi ikki kitobdir demaymiz-u, bu ikki kitobdir deb aytamiz. Demak, misolda haza qolamun, bu qalam. Demak, ikkita qalam deb yasaymiz inshaalloh. Va shuning bilan birga endi muannas shaklida hazihi ning muannas shakli hatani. Demak, mistorotun muannas so'z. Ikkita chizg'ich. Hatani mistorotani. Demak, hazani muzakkarda, hatani muannas shaklda keladi. Xuddi shu tariqa boshqa gaplarni bajaramiz. Keyingi mashq 5-mashq. Bu yerda so'zlarning oxirini yozib chiqish kerak. Demak, kalbani, ikki it. Kasrani qo'yamiz. Maktabani, ikkita stol. Ukhtani, ikki opa singil. Ikkita opa yoki ikkita singil. Imroatani, ikki ayol. Va hokazo shu tariqa boshqalarni ham bajaramiz. Oxirida hammasida kasra bo'ladi. 6-mashq. Quyidagi so'zlarni ikkilik shaklda yozishimiz kerak. Demak, sayyarotun. Sayyarotunning ikkilik shakli, demak, sayyarotani, ikki mashina. Lug'atun, lug'atani. Hokazo shu tariqa boshqalarni ham bajaramiz. Al-kalimatul jadida, yangi so'zlar. Kam, nechta. Al-aydu, bayram. Al-ajalatu, g'ildirak. Ajalatun, g'ildiraklar. Hayyun, mahalla, turar joy. Ahyaun, mahallalar. Ar-riyalu, Arabiston pul birligi. Riyalatun, riyallar. Ar-rak'atu, rak'at. Rak'atun, rak'atlar. Al-mistoratu, chizg'ich. Masatiru,